Yarim soatda uyda bo'laman, ona. Alo. O'rtoq tez Beruniyga yetib kel. Dadillatma qanaqa qilib? Voy nimalar? Tez kelinglar, bemor bor. Men ham kiraman. Mumkin emas. Kiraman, men ham. Tepasida bo'lishim kerak. Mumkin emas, mumkin emas. Pinset. Promaxovani turmush o'rtog'i kim? Men doktor. Kelgunicha juda ham ko'p zaryadka yo'qotgan, ekrani, kamerasi juda ham qattiq shikast yegan. Shunga qaramasdan hayotini saqlab qoldik. Yes! Yes! Ha aytgancha, Promaxovani endi ehtiyot qiling, chunki u homilador. Singing low while I pop a bottle off of your chain swinging.